Bu asarni 3 marta ishlaganman. Birinchi ishlaganimda ancha yosh paytimda ishlaganman. Keyin yillar o'tib orqaga qarasam, ancha kamchiliklarni ko'rganman. Chunki u paytga kelib yana ham ko'p narsalar o'rgandim. Nima qildim? Yana ishlaganman. Nima o'zgarishlar kiritgansiz o'sha ishlaganingizda? Mana birinchi variantida oddiy soddaroq qilib ishlaganman. Ulug'vorlik yo'q. Sodda qilib haligi sal Bayroqlari bo'lmasa kerak. Bayroqlari yo'q edi, keyin haligi hashamat yo'q edi. Kiyimlarda ham sal haligi soddaroq edi. Shunaqa qilib ishlaganman. Keyingi variantlarimda men bu masalan interyerda ancha o'zgartirishlar kiritdim. Endi bizda afsuski bilamizki, madrasa, maqbaralar saqlanib qolgan, saroylar deyarli saqlanib qolmagan. Masalan, Oqsaroy ham 3dan 2si qolgan. Masalan, saroy sifatida to'laqonli yo'qdi. Ko'p narsani endi baribir rassomimiz endi o'zimizdan o'sha davrga mos qilib, o'sha nimani o'zim qo'shganman ko'p narsalarni.